Yangi tahrirdagi Mehnat kodeksiga ko'ra ishga qabul qilishni qonunga xilof ravishda rad etishga qat'iy yo'l qo'yilmaydi va bu borada yangi qoidalar belgilandi. Endilikda ish beruvchi tomonidan ishga taklif etilgan shaxslarni ishga qabul qilmaslik, qonunga muvofiq mehnat shartnomasini tuzish shart bo'lgan shaxslarni ishga qabul qilmaslik, homilador yoki farzandlari borligi bilan bog'liq sabablarga ko'ra ishga qabul qilmaslik, sudlanganligi, shu jumladan tugallangan yoki olib tashlangan sudlanganligi sababli shaxslarni ishga qabul qilmaslik yoxud shaxslarni ularning yaqin qarindoshlari sudlanganligi, shu jumladan tugallangan sudlanganlik munosabati bilan ishga qabul qilmaslik qonunga xilof hisoblanadi. Shu sababli ish beruvchi tomonidan ushbu harakatlar sodir etilganda uning xatti-harakatlari ustidan bevosita sudga shikoyat qilish mumkin bo'ladi.